Jizzax viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi, Jizzax viloyati qo'riqlash boshqarmasi hamkorligida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz. Muhtaram prezidentimiz rahnamoligida yurtimizdagi barcha mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining ijtimoiy himoyasini mustahkamlash hamda ish bilan band qilish, uy bilan ta'minlash maqsadida bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Bugun Jizzax viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi, Jizzax viloyati qo'riqlash boshqarmasi hamkorligida bo'lib o'tgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi ham buning yaqqol ko'rinishidir. Mazkur yarmarka shahrimizdagi 29-chi sonli mehribonlik uyi bitiruvchilarini bo'sh ish o'rinlari bilan ta'minlash maqsadida o'tgan. Unda Jizzax viloyati xalq ta'limi boshqarmasi, Jizzax viloyati bandlikka ko'maklashish boshqarmasi, Jizzax shahar filiali hamda Sharof Rashidov tumani filiali vakillari va oilaviy poliklinika xodimlari ishtirok etishdi. Mehribon uylari tarbiyalanuvchilari bo'lgan va hozirgi kunda 35 yoshgacha bo'lgan mehribon uylarida tarbiyalanib ketgan bolalarning bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi o'tkazilmoqda. Shu paytgacha bo'lib kelgan o'sha bo'sh ish o'rinlarini o'z hayotda o'zining yo'lini topolmayotgan yoshlarimizni keyingi hayotda o'z o'rinlarini topishida bir yaxshi o'rnak yoki dastak bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman. Bugungi tadbirga Jizzax viloyati mehnat bandligi boshqarmasi tomonidan 15 tagacha bo'lgan tashkilotlarda bo'sh ish o'rinlari taklif qilinyapti va ulardan ijobiy natijalar bo'ladi degan umiddamiz. Avvalo dastlab tarbiyalashtirilgan nazoratchilik bilan qarorlikka qabul qilinadi. Shuningdek, yuqoridagi tashkilotlardan tashrif buyurgan mutasaddilar mehribonlik uyi bitiruvchilari bilan suhbat o'tkazib, ularning qiziqishlari, bilim va ko'nikmalarini inobatga olgan holda ishga joylashishlariga ko'maklashishdi. Bugun mana Jizzax viloyati, Jizzax shahar Milliy gvardiya qoshidagi bo'sh ish o'rinlar yarmarkasiga keldim. O'zimiz soham bo'yicha dasturlovchi va elektrik yo'nalishi bo'yicha ishga qabul qilindim. Arizamni yozdim, arizam qabul qilishdi. Oylik hamma narsasi to'g'ri keldi menga. 2018 yil Zomin tumanida Ashtobod shaharchasida kasb hunar kollejida o'qidim. Paxtaga birlamchi ishlov berish yo'nalishida men o'zi orzuim O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasida xizmat qilish edi. Mana bugun bo'sh ish o'rinlar yarmarkasida onlayn ariza topshirib, bugun men orzuimga yetishdim. Bu kabi tadbirlarning tashkil etilishi mehribonlik uyi bitiruvchilarini ish bilan ta'minlab, kasb-hunarga yo'naltirishda muhim ahamiyat kasb etadi.